Assalomu alaykum, Ostonamed klinikasini kuzatuvchilari. Har safardek yozmasam bo'lmadi, aytmasak bo'lmadi. Bu narsani qayta qayta bu holat takrorlanayotgani sababli biza yana video murojaat bilan olib chiqyapmiz ommaga. Xalqimiz ko'rsin, o'zbek xalqimiz ko'rsin, oddiy xalq ko'rsin. Negativli yozishinglarni ham bilaman, yozaveringlar, u sizlarni vijdoniylarga. Lekin man murojaat bilan chiqayotgan videoyim oddiy xalqim uchun olib chiqyapman. E'tibor bergan bo'lsanglar, man meditsinaga yoki biron bir vrachlarga mani hech ham qarshiligim yo'q, bemalol ishlayveringlar. Lekin bitta narsani yaxshilab tushunib olinglar. Mana hozir bu bolani ustida ko'rsataman. Hozir onalarni o'zlari ham murojaat bilan chiqmoqchilar. Endi yaxshilab e'tibor beringlar. Juda og'ir holatda keldi, haqiqatdan bola уже o'lim yoqasida keldi. 5 milligrammovый prednizolon, uchta tabletka ichadi, yarim soat o'tib yana uchta tabletka. Biron bir vrach, shu nazoratda ushlab turgan vrachlar bolaga suv ichirishini, ichini keltirishini, ovqatlanish tartibini umuman aytilmagan. To'g'ri, yosh onalar ko'p narsani bilolmay qolishyapti, parhezlarni tushunishmayapti. Parhez deganda bu sho'rva qaynatib, bulyon ichirish degani emas. Parhez degani bu to'g'ri ovqatlanish degani, sog'lom ovqatlantirish degani.